Can adamın qaylab o'tdag'ini yana ezilib. O'tdalima? Bizde mi ya detayma? Ey tulatida. Qo'lim qo'shilning hammasi at qo'yib yo'q, mehmon to'laydi. Eğildik qo'yning hammani o'shiga tuttirib bolla. Endi bizlar bizrib qaylab o'tiramda. Biz bunda sho'rib saylab ichamiz. Qopslar. Qo'ydim birini deb chekini asla. Neden bo'lsa? Kallanı bonbon her çıkıp aldım ya Sinan. Bu pul bombasa. Ben kaz pulga koyalım ha? He? Pul bombasa. Pul yok deb işte o'tiraveramla. Qo'lim qo'ysinlar hammasi at uyda qo'ysa yap mehmon to'laydi. Biz mishat qattiqlarni g'ajab bezirib o'tiramda. Ma uyga mehmon kelmamda bizni. Ha qo'y so'yab mehmon to'lsa, sen mehmoningni to'la. Ha qo'y so'ygan bo'lsa, sen to'q so'y. To'qib bo'g'izlar. Sat. Quruq to'qin so'yman demay qo'psiya. Voy, batildim. Tamog'ini aytaman, men amal qilaman mana. Ay, ma'sla qo'ydim, bir hozirlab topchizlar ma'sla. Voy, maq dedim, tamog'ini aytaman, amal qilaman. Jon. Amal qillasizlar. O'sha o'tirib amal qillar. Ay, mana. Qo'yning dadi sarang oldimi nima? Deymizmi, et yet. Bu qo'y so'yib, sho'rib pishmasak yaxshi olmas. Lekin bu pul bo'lmasa. Turapcha qo'shlam nima bo'ldi? Nima qo'yni ko'tarib oldi? Yo'lda o'zimni aro ko'tarib mang'ga ayta. Voy, qo'shlam bormisizlar? Borman. Qo'shlam, mandagi. Ko'nglim bak yerim cho'mina bizga. Bu gapni qilsam, sizning ko'ngillar cho'qim yerim bo'ladi. Ata endi yetgan emasmi? Endi amal yo'qmish qo'yning ichidagi bir bitali qo'yni endi so'yib. Sho'rib qilib yeydigan ish bor. Endi mish qo'yning qazib so'ylab keta. Qazib qozonga chirkita qaysa, uni uqmayman. Ko'ngil nima yerim sira bu qo'yning hammasi bilan oldimda o'ynab cho'ng'ogan qo'ylar. Bo'lib berib bir cho'nqur cho'mini. Endi shu o'lib ketishning oldida, endi qazo qilishning oldida bir pishim qilib bir ko'tirib olay deb qo'lim qilib ko'tirib tursam sil chirib qo'llamasmi qo'shdan. Bo'lak ish yo'q. O'ylaganlari yaxshi bo'libdi ekan. Endi ashla ko'targanman qo'yni. Quchoqlab, xotin kishini quchoqlaganda. Qo'shna. Bu bichar qo'ylar bir umr eg'ildan chiqmay yashaydi. Hayotning qayzini suymaylab o'lib ketadi emasmi? Bunda qarasam mish qo'y ko'zimni sal betalay ko'randa, silnaqcha mish qo'yni so'yib yeytamda ketib, mish qo'yni o'lib ketishdan oldida bir qo'l tansoq tektib qilib, bir qo'l tans o'ynab olay deb, bichar qo'yning orzu armonini yetkazib qo'yay deb, qo'lam o'lib tans o'ynaydi deb shunda ko'tarsam tilchirib qollar. Sen Turapchan ayakchigan bir erkak qo'ydan tans o'ynamda. Erkak qo'yni ko'tarib Hey Turapchan. Bichar qo'yam sizning qozonda sho'rpa bo'lib tas qildi. Jon, sizlar biz qo'shni odam. Siz so'ymasangiz biz so'ymas. Sho'rpa tan eg'izsak bo'ldi emasmi? Shundaymi ya? Ha, shunday. Ayt deganda barliq xopiliq, adovat yo'qdigan yaxshi bir kun bor. Hammaylar aytdi, yaxshi o'tkazilsak bo'lmaydi Turapchan. Bo'ldi. Bugun ish yuz bergan bo'lsin Turapchan. Asl bir chirab eg'ilga chaqaraq qo'ydim bijnelar. Xotin ballalaringlar bir so'yib, sho'r qilib turinglar. Adil qivan bu qamlashmas. Yo'q, biz qo'shni qilmadan ishlanmaydi.
Mal chirib. Qamlashmas. Qaylanglar biz qo'shni qo'lim edam. Sizlar biz bo'lgandan keyin yana bir deyishib olamiz o ishni. Mangliya. Chiba. Nima qil? Nasi? Etni bilan o'tkazinglar. Silmish. Ma'qul. Ma'qul. Chirib bo'lsa, ma'qul. Turabjon, chaqara qiljima qo'ying.